Dada, nima qilyapsiz? Bacham, ish qilyapman. Ha, men o'zim qilaman, qo'yavering. Ha, san nima qilasan issiqda? Boda konditsionerchan yoqda yot, bacham, bo. Rostdan. Aha. Dada, sizga bitta gapim bor edi. Qanaqa gap? Men sigaret chekaman. Молодец. Ha, chaksang chek, mana manda ham bor. Chekasan, bacham. Xumor etgan bo'lsan, man. Rostdan. Aha, bu bo'lmaydi desang, qimmatdan getirib Ha, ber. bo'ladi. Tamom, chak. Mayli, bacham. O'zim dadam bilan shu kishi. Dada, Ha, bacham. sizga bitta iltimosim bor edi. Ha, qanaqa iltimos? iPhone 7 olib bering. Ha, hay bacham, iltimos dema, dada olib bering desang olib beraman. Uydagi inagi sotda borib iPhone 7 ko'k rangidan ol, bacham. Tamom. Ol, bacham, kayf etsan. Bu odam nimaga o'zgargan? O'zim dadam bilan. Bir sanada ko'p qiynaldim mozoringdan. Imkon bersang bir gul o'zing gulzoringdan. Dada. Ha, bacham. Oxirgi iltimosimni aytishga keldim. Qanaqa iltimos? Ha, uylantiring. Aha, shuni iltimos qilmay, dada uylantiring de, tamom. Bormi qizchang? Bor. Ha, bo'ldi, uylantiraman. Et tosh iziga to'y, tamom. Rahmat, dada. E, turay, tur. Oyog'im o'pib o'tiribdi. Sen uylantirmasam jinni bo'libsan sen. Tushmakan-ku. Dada, Ha, bitta iltimosim bor edi sizga. Qanday iltimos? iPhone 7 olib bering. Mana, to'rmonlarga qara. E. Ana, точно biz, dada. Расидим дар тан ғара дар.